Joriy mavsumda kuz oylarining me'yordan ortiq quruq va iliq kelishi respublika bo'ylab boshoqli don ekinlarining o'sishiga sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Qishloq xo'jaligi vazirligi respublika bo'ylab maxsus ishchi guruhlarni tashkil qilish orqali har bir kontur holatini joyida o'rganish, mavjud muammolarni tahlil qilish va fermerlarga ilmiy asoslangan tavsiyalar bermoqda. Andijon tumanida o'tkazilgan seminarda dalalardagi aniq holatlar ko'rib chiqildi. Fermerlar tomonidan berilgan savollarga ilmiy asoslangan javoblar qaytarildi. Quruq sharoit oqibatida tuproqning qattiqlashishi, mineral o'g'itlarning yaxshi o'zlashmasligi va maysalarning norasoligiga o'xshash salbiy holatlar ham kuzatilmoqda. Xalqaro tajribalarga ko'ra, bunday sharoitda g'alla maysalarini yengil sug'orish, biosimulyator qo'llash va tuproqda namni uzoq saqlaydigan agrotexnik choralar fermerlar uchun hal qiluvchi ahamiyat kasb etadi. Dekabr oyidan boshlab gektariga 150-200 kilogramdan azotli o'tlar bilan oziqlantirishdi. Qolaversa har 12 kun, 15 kunda ob-havo sharoitiga qarab biosimulyatorlar bilan ishlov berish masalalarini bugun fermer xo'jaliklariga o'zimiz shu tajriba asosida olib borgan ilmiy yangiliklar sifatida ko'rsatdik va fermerlarda juda katta qiziqish paydo bo'ldiki, bunaqangi seminarlarda har oyda tashkil etish masalalari ham ko'tarildi. Mutaxassislar ta'kidlashicha, tavsiya etilgan agrotexnik choralar o'z vaqtida amalga oshirilsa, mavsum boshida kuzatilgan quruq va iliq sharoitning salbiy ta'sirini kamaytirish, qishga chidamli va rivojlanishi barqaror bo'lgan g'alla maydonlarini shakllantirish mumkin.